Assalomu alaykum, hurmatli aziz yurtdoshlar. Sport bu mamlakatning davrini dunyoga yaydi. Mana kuni kecha Toshkent shahrida o'tkazilgan jahon boks bo'yicha jahon chempionatida ham O'zbekiston terma jamoasi bokschilari 5 ta oltin, 2 ta kumush va 2 ta bronza medal olishga muvaffaq bo'ldilar. Biz fursatdan foydalanib bokschilarni ham tabriklab qolamiz. Qolaversa bugun Oltinsoy tumanida bizlar o'rtasida sportning badiiy gimnastika bo'yicha viloyat ochiq chempionati musobaqalari boshlandi. Hozir e'tiborlaringizga mana shu musobaqadan ko'rsatuvni havola etamiz. Musobaqa qiyin bo'lmadimi, Marko? Yo'q. Baland ro'yxat. Yakka tartibda qatnashdingmi, jamoa bo'lib qatnashdingmi? Jamoa. Qiyin bo'lmadimi musobaqa? Yo'q. Yakka tartibdami, jamoadami? Jamoa. Jamoada. Birinchi o'rinda oldingmi? Qanday bo'ldi musobaqa? Qiyin emas.